Sevgi ve xiyanat, ikinci kısım. Güzel Şerifana, taxtırıdan yana bir şingil. Şerife şu üye kırıp geldi. Bu güzel xonadon, bu güzel pardalar, bu güzel uy. Şerife, sen şunçalik güzel uyda, bunaqa güzel pardalar, yotoqxona, bu chiroyli, juda ham yoqimli iforlarni ichida yashashni, o'zing kelin bo'lishni istagandingku. Bu qanday bo'ldi? Güzel kuyov, chiroyli xonadon va sen bu yerdasan. Tong otishi shunchalik qiyinmi? Sharifa hayotida birinchi marta birovning uyida uxladi. Tongdan aqlini bir joyga qo'yib o'yladi. Endi qanday yashasin? Yotaversinmi? Yoki turib yegan nonni oqlasinmi? Kuyovga kecha kimsiz siz deganida xotiniman devorga ko'z-ko'zga tushsa qanday bo'lar ekan? Pochcha opasini eriga shunday devorganligini nima deb oqlar ekan? O'zini hazilga oladigan qaynisingil yoki o'zini uyalgan qizaloq yoki tushuntirib berishga harakat qiladigan inson sifatida tushini o'ylab qoldi. Voyey! Aqlni joyiga qo'yib bo'larmikin? Kuyib o'ylab o'tirarmikin? Ahvol chatoq. Kuyov nima deydi? Qaynota nimadirkin? Tovba! Qaynota dedimmi? Shahinani qaynotasi. Shahinani qaynotasi. Opangni qaynotasi. Tushundingmi? Sharifa, dedi o'ziga o'zi Sharifa. Turginda choy-poy qil. Noningni halollab yeyishing kerak. Sen bu oilani kelini emassan. Так что o'rningdan tur. O'rningni ham bilgin. Sharifa shu o'yu xayolni qilib, irg'ib o'rindan turdi. Boylarni bilmasmidi? Ular ho soat 10 qilib uyg'onishsa ham. Ungacha chirk bosmay, peylamaylarni yuvib, qo'lini yoq-yog'ini sipir-sidir qilish kerak. Hovliga chiqib qarasa, mashina kiraverib, chiqaverib, balonlar loydan marmarlar kafel üstüde tul ketibdi. Qo'shni amma xola kelib qolsa bo'lmas. Bu qaynona yo'q. Begoyim rasm rusumni bilarmidi? Yevropada yurgan, o'rislashgan modni ayolda yaxshi ularni aybini yopgan yaxshi. Sharifa tez-tez qo'lini supurdi. Oshxonadagi idishlarni yuvib joyladi. Muzxonadan yegulik olib dasturxonga qo'ydi. Tavba, hamma boylar bir-biriga o'xshashar ekan. Hali ham uyg'onishmadi-ya. Choyga, nonga, shirinliklarga qarab Sharifaning og'ziga so'lak keldi. Kecha bir og'iz ham yegulik tatimabdi. Qorni juda ham ochib ketdi, ammo o'zini tiydi. Endi non qavshaganimda kelib qolsa uyat bo'ladi. So'ramay javon titib ovqat yeb o'tiribdi deyishmasin. Onaga telefon qilib yoki opasi Shahinani balisida nima bo'layotganini bilmoqchi bo'ldi, ammo o'sha kun telefon ham qo'liga olmasdan oq ko'ylakni kiyib opani o'rnini bosib kelaveribdi. Bitta telefon ham qo'lida yo'q, endi nima qilsin ekan? Sharifa bir piyola muzdek suvni ichdi. Beliga tutib olgan fartugi bilan og'zi yuzini artdi. Sharifa, uyg'ondingmi? Qo'rqib ketibman.
Turib joyinga qarasam yo'qsin. Sharifa qayerda ekan deb qo'rqib ketdim. Men erta turib o'rganib qolganman. Yotaveray desam birov kelib qolmasin deb turdim. Qo'ni qo'shni chiqsa kelinli uy deb kulishmasin dedim. Shunga hovliga ham yo'q bu yog'ini supurdim. Opa. Keyin choy qo'yib qo'ydim. Sharifa, o'zi qanday qilib meni qudamnikiga kelib qolgansan? Sheving Toshkentniki emas. Qayerdansan? Men asli Buxorolikman. Bilasizmi? 71 deyishadi-yu, o'sha joyda yetimxonada yashaganman. Meni shu joydan olib kelishgan. 6 yildan beri shu joydaman. Mening kelinim Shahina bonida tutxona kasali bormidi? Faqat to'g'risini aytgin. Men yetimman, opa. Ammo harom gapirmayman. Shahina opamni hech qachon bunday tutxona holda ko'rmaganman. To'g'risi chet elda o'qiganlar, ular faqat yozda kelardilar. Ammo uydagi hamma hujjat, kerak qog'ozni menga ishonib topshirishgan. Shifokorlarning qog'ozi, dorilarni uyda ko'rmaganman. Sharifa, kecha Shahina opang jonlantirish bo'limiga tushib qoptilar. Qudam yig'lab aytdilar. O'g'lim ham to'y o'tgach bolnisaga bormoqchi. Nima demoqchisan? Nima demoqchiman? Kimga nima deyman? Do'stimdan dushmanim ko'p. Menga 1-2 kun kelin rolini o'ynab bergin. Qudam bilan ham gaplashib olaman. Ibi, yo'q. Unaqa deming. Men qo'rqaman, opa. Xudovandimdan qo'rqaman. Ibi, nima deganingiz bu? Qila olmayman. Yana o'g'lingiz nima deydi? Qo'rqaman, ibi, qo'rqaman. Seni yomon yo'lga solmayman-ku. Boshimga tushganda tur bergin deyman, xolos. Qudam, o'g'lim, erim ham shu fikrda. Mana bugun ishxonam, qarindoshlar kelin salomiga kelishadi. Hammaga kelinim tutqanoq chiqdi deb aytamanmi, Sharifajon? Ajoyib. Shahina, balisada qaysi holda ekan? O'lib bo'lib qolmasmikan? Onasi qaysi holda ekan? Otachi. Bu quda-yu, bu erkak quda to'ydan keyingi marosimlarni o'tkazish bilan band. Kuyov nima ahvolda? Sharifajon, endi qanday qilasan? Endi nimalar bo'lib ketarkin? Hali kuyov kelib uni yuziga tik qaramadi. Unda nima bo'ladi? Yolg'onni ketidan yolg'on ulanib qanaqa kunlar boshinga tushar ekan. Nima bo'lganda ham halolgina, pokkina Sharifa jonsin. Keyingi qismda siz kutgan davomi o'zim aytib beraman. Like tugmasini bosing. Va mana shu kitobdan o'qib berayotgan parchalarimni tinglang. Sizga yoqadi degan umiddaman. Sevgi va xiyonat kitobini chiqishi bilan sotib olasiz. Zeynep Sahmedovaman. Sevgi va xiyonat kitobidan 3-qism.